Turkiyada Ramazonni kirib kelishi juda ham ko'tarinki ruh bilan bo'ladi. Hamma joyda Ramazonni kirganini sezib turasiz. Avvalambor ertalab saharlikka davulchi odamlarni uyg'otadi. Davulchi deganimiz baraban chalib o'tadigan maxsus bir odam bo'ladi. Ko'pincha faqatgina barabanini, ya'ni davulini chalib o'tadi. Ba'zan esa islomiy she'rlar ham qo'shib odamlarni uyg'otadi. Bu islomiy she'rlarni mahniy deyishadi. Agar bizda O'zbekistonda Ramazonni kirib kelganini bolajonlarni Ramazon aytib kelishidan bilsak, Turkiyadagi Ramazonni esa davulchini odamlarni saharlikka uyg'otishi bilan bilsak bo'ladi. Bundan tashqari, ko'pgina maydonlarda, gavjum joylarda Ramazon chodirlari quriladi. Bu chodirlarda Turkiyaning turli xil viloyatlaridan keltirilgan yeguliklar, ashyolar sotiladi. Choy, qahva va turli xil boshqa xizmatlar bo'ladi. Xohlovchilar borib, o'sha yerda iftorlik qilsalar bo'ladi, ovqat sotib olib yoki bo'lmasa uyda iftorligini qilib bo'lgandan keyin oila a'zolari bilan chiqib, o'sha yerda o'tirib, choy ichib, qahva ichib, hordiq chiqarib suhbat qilsalar ham bo'ladi. Saharlikkacha bu chodirlar faoliyat yuritadi. Chodirlarning yonginalarida ko'pincha sahnalar ham quriladi. Iftorlikdan oldin bu sahnalarda bolajonlar uchun turli xil teatr tomoshalari qo'yiladi. Taroveh o'qilgandan keyin esa kattalar uchun konsertlar bo'ladi. Bu chodirlardan tashqari iftor dasturxonlarini Istanbulni turli xil tuman hokimiyatlari uyushtiradi va aholiga bepulga iftor qilib beradi. Istanbulda iftorga yetib kela olmasangiz uyga, ko'chada hech qachon och qolmaysiz, chunki katta bekatlarda yoki bo'lmasa hali aytganimdek maydonlarda Ramazon konteynerlari ham uyushtiriladi. Ko'chada qolgan odamlarga qo'liga o'sha ovqatlaridan beriladi. Ramazon issiq kunga to'g'ri kelganda ko'pchilik oilalar uyda tayyorlagan iftorliklarini olib tashqariga, har xil parklarga yoki sohil bo'ylariga, katta maydonlarga piknik uchun chiqishadi. Ham iftor, ham piknik qilishadi. Ramazonni Turkiyaga kelganini yana qayerdan bilsak bo'ladi? Katta masjidlarning ikki minoralarini oralarida mahya degan yozuvlar paydo bo'ladi. Bu yozuvlar chiroqlar yordamida turli xil islomiy so'zlar yozilgan bo'ladi bu yozuvda va shom namoziga azon aytilishi bilan chiroqlar yonadi va uzoqlardan ham shu islomiy yozuvlarni ko'rsangiz bo'ladi. Va albatta, Ramazonning o'ziga xos bir jihati Turkiyadagi hamma masjidlarda o'qiladigan taroveh namozidir. Turkiyada erkaklar bilan bir qatorda masjidlarga ayollar va bolalar ham boradi. Hattoki mana shu imomlar bolalarni ham kelishini tashviq qilishadi. Kelgan bolalarga rag'batlantirishadi va juda ham chiroyli o'tadi taroveh'lar ham. O'zim uchun gapiradigan bo'lsam, Ramazon oyida Ramazon pidesi degan bir non chiqadi novoyxonalarda. Bu non bizani Toshkentdagi yopgan nonga juda ham o'xshab ketadi, ham mazasi, ham ko'rinishi ham biroz o'xshaydi. Bir yil mobaynida mana shu Ramazonni intiqlik bilan kutaman, chunki 7 yildan beri mana vatandan uzoqdaman, sog'inch bor va bir navi o'sha nonni olib iftor qilganimizda shu sog'inch ozgina bo'lsa ham ketadi. Turk xalqi juda ham xayrsevar xalq va Ramazonda ham ayniqsa buni sezib turishingiz mumkin. Faqirlarga, miskinlarga Ramazonda juda ham katta xayrlar qilishadi. Hattoki magazinlarda Ramazon uchun maxsus voucherlar chiqariladi va istagan odam o'sha voucherlardan sotib olib, ma'lum bir miqdor yozilgan bo'ladi bu voucherda. Mana shu qiynalib qolgan oilalarga bersa bo'ladi. Ular borib, o'ziga yoqqan narsalarni o'sha magazindan sotib olsa bo'ladi. Undan tashqari Ramazon menyulari bo'ladi turli xil ovqat joylarida. Iftor menyulari bo'ladi va ko'pincha saharlik menyulari ham bo'ladi. Ramazon oyiga maxsus shu ovqatxonalar saharlikkacha faoliyat ko'rsatadi, odamlarga ochiq bo'ladi. Har bir mamlakatning o'ziga xos urf-odatlari, an'analari bor. Shu jumladan Ramazon an'analari ham har xil. Mana Turkiyadagi Ramazon haqida gapirib berdim. Lekin
Vatan sog'inchi bor, hech qaysi Ramazon o'zini vatanida, yaqinlari bag'rida o'tkazilgan Ramazonga teng kelmaydi.